Assalomu alaykum qadrli teletomoshabinlar. O'zbekiston tarixi telekanalida qadriyatlar beshigi ko'rsatuvi yana efirda. O'zbek milliy taomlarini tayyorlanish jarayoni va ovqatlanish madaniyati juda uzoq tarixga ega va xalqning ko'p yillik tajribasiga asoslanadi. Urf-odat va an'analar hududning iqlim sharoitidan va mahalliy aholining turmush tarzidan kelib chiqqan holda shakllangan. Har bir hudud aholisi milliy taomlar tayyorlash borasida o'z uslubiga ega. Biz Ko'xna Xorazmning Xiva shahridamiz. Bugun biz ko'rsatuvimizga suhbatdosh sifatida Xorazm Ma'mun akademiyasi ilmiy xodimi Umarbek Mahmudovni taklif etganmiz. Assalomu alaykum Umarbek. Keling, bugun siz bilan Qadriyatlar beshigi nomli ko'rsatuvimizda Xorazm milliy taomlari haqida suhbatlashsak. Avvalambor assalomu alaykum. Albatta, Xorazm o'zini uzoq yillik tarixga egaligi, uning jozibasi, o'ziga xos taraflari bilan Markaziy Osiyoda ajralib turadi. Xususan aynan uning milliy taomlari to'g'risida to'xtalib o'tadigan bo'lsak, uni birinchi navbatda ko'rib o'tishimiz mumkin. Insoniyatni dastlabki davridanoq asosan bu kishilik faoliyati, ibtidoiy faoliyatni birinchi ko'rinishi bu oziq-ovqat mahsulotlarini o'zlashtirish va ishlab chiqarishga qaratilgan, ya'ni dastlabki faoliyat nuqtai nazaridan qaraydigan bo'lsak, buni ko'rib o'tishimiz mumkin. Bu keyingi davrlarda mazkur, ya'ni bizning zamonaviy tilda aytganda pazandachilik san'atining o'sha ilk ko'rinishlari o'sha ibtidoiy davrdan tutib bugungi kungacha takomillashib rivojlana borgan. Va bu rivojlanish natijasida bularni dastlab oddiy ko'rinishdan, ya'ni sodda ko'rinishdan bugungi kunga kelib hammamiz bilamiz murakkab ko'rinishdagi turli xil xilma-xil taomlar, milliy taomlar tayyorlanishini har birimiz guvohi bo'lishimiz mumkin. Endi dastlab o'sha oddiy ko'rinishdan o'sha murakkab ko'rinishgacha bo'lgan bosqichlarni birin-ketin sanab o'tadigan bo'lsak, aynan milliy taomlar nuqtai nazaridan dastlab o'sha uy oddiy uy sharoitida va keyinchalik o'sha boy xonadonlarda alohida taomlarning tayyorlanishi va keyinchalik o'sha umumiy ovqatlanish joylarida taomlarning tayyorlanishi natijasida, demak, o'sha yuqorida aytganimizdek, oson oddiy turdagi taomdan o'sha murakkab turdagi taomlarning tayyorlanishi va bu orqali har bir milliy taom turlarining sonining oshishiga va takomillashishiga olib kelgan. Aynan buni Xorazm misolida ko'rib o'tadigan bo'lsak, birinchi navbatda har bir milliy taomning o'sha kelib chiqish tarixini ko'radigan bo'lsak, uning iqlim sharoiti, tabiiy geografik sharoitidan kelib chiqib tayyorlanishiga alohida urg'u beriladi va shu nuqtai nazardan Xorazmda ham milliy taomlarning tayyorlanishi ko'pincha ularni bir tahlil qilib ko'radigan bo'lsak, parxez taomlar hisoblanadi. Xo'sh, nimaga aynan Xorazmda bunaqa parxez taomlar ko'p qilinadi degan savol tug'iladigan bo'lsa, bunga javob sifatida uning iqlim sharoiti va geografik joylashuvi asos bo'la oladi. Ya'ni bilamizki, Xorazm o'sha Qoraqum va Qizilqum sahrolar oralig'ida joylashganligi, bu o'z navbatida o'sha saratonning 40 saraton paytlari bu yerda iqlim temperaturasining, haroratning 40 gradusdan oshib ketishi insonda o'sha qaysidir ma'noda taom yeyish orqali kuch to'plash bilan birga o'sha taomni yengil hazm bo'lishini ham ta'minlashi bu o'rinda xorazmliklar uchun muhim sanalgan va o'sha milliy taomlarni tayyorlashda, aynan o'sha saraton paytida milliy taomlarni tayyorlashda mana shularga urg'u bergan. Hozir bular to'g'risida ham alohida to'xtalib o'taman va keyinchalik o'zi saraton paytida asosan parxez bob taomlar tayyorlanadigan bo'lsa, bahor payti o'sha kishida bilamiz uyg'onish, ya'ni tabiat uyg'ongani kabi insonda ham o'sha organizmda ham uyg'onish, immunitet hosil qilish
jarayonlari kuzatiladi va shulardan kelib chiqib aytadigan bo'lsak, Xorazmda aynan bahor paytlarida o'sha kuchli taomlarni tayyorlash, milli taom sifatida tayyorlab, tanovul qilish an'anaga aylangan. Va qish va kuzlar, kuz va qish mavsumlarida esa asosan o'sha nima, moshdan ya'ni dukkakli ekinlar, ya'ni o'sha moshdan mosh kichili, mashavo deb aytiladi va o'sha qovoq, ya'ni Xorazmda buni kadi deb aytadilar. Kadidan turli xil somsalar, barak, kadi chuchvara yoki barak deb aytiladi mahalliy tilda. Mana shulardan taom tayyorlash asosan urf hisoblanadi, an'anaga aylangan. Endi bu Xorazmda o'sha milliy taomlarning tayyorlanish tarixini tahlil qilib ko'radigan bo'lsak, uzoq yilga borib taqaladi. Ya'ni o'sha buni o'zbek davlatchiligini o'sha 3000 yillik davrga borib taqalishini nuqtai nazardan qaraydigan bo'lsak, aynan milliy taomlarimiz ham shu davr bilan chambarchas bog'liq desak adashmagan bo'lamiz. Buni isbot sifatida biz o'sha Avesto Zardushtlikning muqaddas kitobi Avestoga murojaat qiladigan bo'lsak, ya'ni ularni ko'radigan bo'lsak, Avestoda o'sha yerda ham shunday bir fikrlar keltiriladi. Ya'ni kimki g'alla ekadigan bo'lsa deydi, o'sha devlarni taqvodorlikni ekkan hisoblanadi. Agar o'sha g'allani xirmonga olib borib, xirmonda yenchadigan bo'ladigan bo'lsa, devlarni ingray boshlaydi deb aytadilar. Keyin o'sha xirmondan olib, o'sha xamir solinadigan o'sha laganga solinganda, demak, devlar o'sha ularda bir xavotirli ter bosar ekan. Keyin undan xamir tayyorlanish paytida esa devlar bo'kirib boshlaydi degan o'sha fikrlarni ushlatishimiz mumkin. Ya'ni bundan bu ma'lumotni, ya'ni Avestoda keltirilgan mazkur ma'lumotdan kelib shuni xulosa qilish mumkinki, o'sha qadimgi davr, qadimdan beri, demak, Xorazm vohasida milliy taomlarni, umuman taom tayyorlashga bo'lgan e'tibor mana shunday yuqori darajada bo'lganligi, uni taomni o'sha muqaddas sanalib, o'sha yovuz kuchlarga qarshi kurashda, demak, aynan o'sha taomlar tayyorlanishi va keyingi o'sha Avestoni keyingi qismlarida ham yana ko'rib o'tadigan bo'lsak, aynan taomlarni tayyorlashda misol tariqasida olib qaradigan bo'lsak, biron bir dushmanga qarshi kurashish paytida har bir o'sha jangariga alohida o'sha milliy taom tayyorlanib, o'sha jangga kiritilgan va bundan buni tayyorlashda ham o'sha urug'ni yoki hududni eng obro'li kishi mana shu taomni tayyorlashga boshchilik qilganligi to'g'risidagi ma'lumotlar ham beriladi. Va bularni hammasini ko'rib o'tadigan bo'lsak, taom tayyorlash, aynan Xorazmda pazandachilik san'ati uzoq yillik tarixga borib taqalish va jamiyatda bunga alohida bir urg'u va e'tibor berilganligini ko'rib o'tishimiz mumkin. O'zingiz qanday taomlarni xush ko'rasiz? Endi o'zimiz albatta o'sha milliy taomlardan o'sha osh, ya'ni palov deb aytiladi. Palovxon, palov. Endi bilamizki, palovni ham, oshni ham o'sha kuzatuvlarga, o'sha manbalarni kuzatadigan bo'lsak, 200 dan ortiq respublikamizda turlari mavjud. Tayyorlanish uslubi jihatidan Xorazm milliy taomlaridan alohida aytib o'tishimiz mumkin. Xorazmcha xurtik, churdik deb aytamiz buni. Xorazmda, ya'ni bu yerda bizada o'sha mahalliy tildan shunday fikrlar bor. Endi oldinlari aytilgan eski momolarimiz aytardilar, kelin olsang kurtik tayyorlab olib yur deb aytilgan. Shundan ko'rishimiz mumkin, bu taoman milliy taom sifatida o'sha to'y bazmlarida va o'sha kelinni qaysidir ma'noda pazandachilik san'atini, mahoratini sinash maqsadida mana shu taomni tayyorlaganligini, ya'ni u o'sha jo'xori unundan tayyorlanishi, alohida bu jo'xori unundan tayyorlanishi va o'sha kishiga bu kuch darmon berishi bilan ham ajralib turiladi. Yoki xey-xey degan taom tayyorlanadi, yoki bo'lmasa umoch degan taomlar bizda tayyorlanadi, bular shifo bag'ishligi bilan ajralib turadi. Yoki bo'lmasa Xorazmda bahor paytlari, yuqoridan aytib o'tdim, kishida immunitet hosil qilishlik uchun turli xil o'sha organizmdagi kasalliklarga qarshi kurashish uchun nafaqat bu taomni darmon, kishiga kuch quvvat, balki darmon nuqtai nazaridan ham taomlarga turli xil o'simliklardan ham taom tarkibiga qo'shib ishlatgan. Misol tariqasida Xorazmda har yili o'sha shaftoli gullagan vaqt paytida shaftoli bargindan, demak, o'sha chuchvara, ya'ni barak, Xorazm tilida aytganda barak tayyorlangan, ya'ni shuni qo'shib barak tarkibiga qo'shib ishlatilgan. Bundan o'sha tibbiy nuqtai nazardan buni ko'rib o'tadigan bo'lsak, bu kishida surguni amalga, kishi organizmida surguni hosil qilganligini va o'sha kishi organizmidagi turli xil
nima deydi, zararlı mikroplarni chiqarib tashlashda xizmat qilganligini ko'rib o'tishimiz mumkin. Yuqoridan aytganimizdek, mashava, keyin moshkichili, keyin kadabara, kadisomsa, so'lli gumma deb aytiladi bu. Shu nomlar bilan ataluvchi milliy taomlar Xorazmda sevib iste'mol qilinmoqda. Ayniqsa Xorazm viloyati o'zining taomlari va ularni tayyorlashning maxsus uslubi bilan mashhur. Har bir taom o'zining maxsus ta'miga ega. Ayniqsa Xorazm palovi, tuxum barak, ushoq barak, shivit oshi, qovurilgan baliq va boshqalar. Xorazm milliy taomlari O'zbekistonning boshqa hududlarida tayyorlanadigan taomlardan farq qiladi. Ular odatga ko'ra qadimiy retseptga asosan tayyorlanadigan milliy taomlardan iborat. Aziz tomoshabinlar, shu o'rinda bir gapni aytib o'tmoqchiman. Biz O'zbekiston tarixi ijodkorlari Xorazmning zamonaviy ko'rinishdagi milliy taomini iste'mol qilishga bo'ldik. Bu shivit oshi qadimda aslida o'sha xamirli taom bo'lib, u sovuq suvga solinib, so'ng ustiga piyoz hamda go'sht aralashmasi, qorishmasi qo'yilib iste'mol qilingan ekan. Lekin biz zamonaviy ko'rinishdagi shivit oshni yedik, xamirli taom ustida kartoshka hamda go'sht qovurmasi solingan va yonida suzmasi bor edi. Lekin qadimda esa u qatiqni suvini chiqarib, suvini oldin o'sha taomni yeyishdan oldin iste'mol qilingan ekan hamda o'sha qatiqni boyagi shivit oshiga, ya'ni xamirli massaga aralashtirib iste'mol qilingan ekan. Biz esa zamonaviy ko'rinishdagi shivit oshini bo'lsa ham iste'mol qildik va yana bir ma'lumot eshitdim. O'sha oldin boy tabaqadagi insonlarning uyida boshoqli don uni yoki bo'lmasa oddiy tabaqadagi insonlarda jo'xori uni bo'lgan ekan. Bunga nima deysiz? Albatta, bu yerdan ko'rib o'tishimiz mumkin. Xorazmda o'sha dolli dukkakli ekinlarni ekish va uni iste'mol qilish bo'yicha ham alohida bir tajribaga ega xalq hisoblanadi. Xususan o'sha Chor Rossiyasi davrini ham ko'radigan bo'lsak, asosan bu yerda aholining katta ko'pchiligi oq jo'xorini iste'mol qilinishiga sabab o'sha ishlab chiqarish bilan bevosita bog'liq, ya'ni o'sha Chor Rossiyasi davrida aynan pivoxonligi deb aytilgan bu yerlar, o'sha pivoxonligi davrida asosiy nima ishlab chiqaruvchi mahsulotlardan donli ekinlarda, dukkakli ekinlardan bu jo'xori, oq jo'xori hisoblangan va shu nuqtai nazardan bu yerda oq jo'xori o'sha nima narx jihatidan arzon hisoblangan va ko'pchilik aholi mana bu oq jo'xoridan bo'lgan taomlarni yoki yuqorida aytib o'tdim, xurtikni aynan mana shu oq jo'xori unidan tayyorlanganlar. Bu xamirli taom hisoblanadi Xorazmda yoki o'sha oq jo'xoridan bo'lgan mahsulotlarni iste'mol qilganlar va asosan boy xonadon vakillari esa bug'doydan tayyorlangan mahsulotlarni, demak, oziq-ovqatlarni iste'mol qilganligini ko'rib o'tishimiz mumkin. Ya'ni bir so'z bilan aytadigan bo'lsak, oq jo'xori bu yerda o'sha asosiy ishlab chiqaruvchi mahsulot bo'lganligi, ya'ni o'sha nima mahsulotni ko'p bo'lganligi va bu yerda asosiy eksportni asosan bu hududda shunga yo'naltirganligi, hududda bu mahsulotni arzon bo'lganligini ko'rishimiz mumkin va bu ichki bozorga keng tarzda kirib qolgan va aholi keng iste'mol qilishga bu sabab bo'lgan. O'z o'rnida shivit oshi qanday tayyorlanishi haqida ma'lumotlar bermoqchimiz. Xorazmcha lag'mon, yashil lag'mon nomlari bilan dunyo taomnomasiga kiritilgan bu taom voha ahlining yozning jazirama kunlaridagi eng tansiq ovqatlaridan biri hisoblanadi. Shivit oshi o'zining chiroyli yashil ko'rinishi va darmondorlarga boyligi bilan boshqa shu turdagi ovqatlardan farq qiladi.
Va shu o'rinda yana bir ma'lumotni aytib o'tish joiz deb bilaman. Bilamizki, Xiva xonligi davrida ham o'sha yuqorida aytdim, ovqatlarni tayyorlanish ijtimoiy munosabatiga ko'ra oddiy xonadonda, zodagon xonadonda va xon saroyinda tayyorlanadigan ovqatlar turlariga bo'lingan va o'z navbatida bilamizki, o'sha paytda o'sha Xiva xonligi davrida xon saroyinda tayyorlanadigan ovqatlar tansiq taomlar ko'proq tayyorlangan xon saroyinda. Lekin o'sha saroyda shunday bir anana bo'lgan, ya'ni haftada bir kun, ya'ni dushanba kuni bu o'sha falsafiy nuqtai nazardan qaralib, ya'ni bugun sen shoh bo'lishing mumkin, ertaga hech kim sen aniq emas, shoh bo'lasanmi, gado bo'lishingga hech kim kafolat bermaydi degan mana shunday bir falsafiy qarash bo'lgan saroyda. Shu nuqtai nazardan haftada bir kun, ya'ni dushanba kuni o'sha go'shtsiz, ya'ni tansiq taomlardan voz kechilgan holda o'sha parxezbob, ya'ni shu paytda piyova deb aytilgan, mahalliy xalq tilida esa buni qora sho'rva deb aytilgan taom tayyorlangan. O'sha bu oddiy sho'rva hisoblanib, ichida go'sht mahsulot, go'sht bo'lmagan, balki sabzavot va dukkakli dolli o'sha mahsulotlar bo'lgan uni tarkibinda. Va mana shuning taom tayyorlashda ham mana buning bir xon saroyinda falsafiy bir ibratomuz qarashlar ham mavjud bo'lganligini ko'rishimiz mumkin. O'sha Xorazm taomlarini o'sha tuzilish jihati, mavsumiy jihatidan mavsumiy taomlar ham ajratishimiz mumkin, ya'ni kuzda, qishda, yoz payti, bahor paytlari tayyorlanadigan taomlar bo'lgan. Shular orasida endi o'sha bahor payti o'sha insonga o'sha immunitet hosil qilish uchun kuch-quvvat berish maqsadida, kuch-quvvat yenglab olish maqsadida o'sha tabiiy o'sha nimalardan, o'simliklardan tayyorlanadigan taomlar ham tayyorlangan. Xususan aynan Xorazmda o'sha qadim-qadimdan o'sha beda urug'i ko'p ekilgan va mana shuni ko'p xalq bozorlarida iste'mol sifatida ishlatilgan. Xususan bedani o'sha ilk nish urgan paytida uni ayollarimiz, Xorazm ayollari o'sha ilk nish urgan paytida terib olib, undan o'sha chuchvara tayyorlaganlar. Uni albatta o'sha bedani o'zi bo'lmagan, uni ichida tuxum va shunga o'xshagan yana bir qator mahsulotlar ishlatilgan holda, demak, ko'k chuchvara, ya'ni Xorazm tilida buni ko'k barak deb aytiladi. Bu Xorazmda o'sha bahor o'sha kirishi bilan to o'sha beda urug'ini nimasiga rivojlanishigacha bo'lgan davrgacha bu mahsulotni o'sha bedadan bu ko'k chuchvarani tayyorlab iste'mol qilish mumkin bo'lgan. Va yana aytib o'tishimiz mumkin, mana shu ko'k chuchvarani ham o'sha Navruz sayillarida ham bir tayyorlanadigan Xorazmda milliy taomlar sirasiga kiritilgan. O'zbek milliy taomlari dunyo taomlari orasida eng shirin xilma-xil taomlardandir. Sharq madaniyatida mehmonning dasturxoniga turli shirinliklar qo'yish, shirin taomlar tayyorlab olib kelish odatga aylangan. Xalqimiz orasida ham bu odatlar juda rivojlangan. Xorazmda yana shunday bir xalq orasida naql bor. Uch oy qovog'im, uch oy chavog'im, ya'ni baliqim, uch oy sog'lig'im, uch oy qovunim degan bir shunday bir tushuncha naql yuridi xalq orasida. Ya'ni buni tahlil qilib ko'radigan bo'lsak, aynan Xorazmda o'sha qovoq mahsulotlari, qovun, baliq mahsulotlari, o'sha chorvachilik mahsulotlari o'sha mavsumiy nuqtai nazardan ko'p iste'mol qilinish nuqtai nazardan aynan bu yerda 3 oy 3 oy deb, ya'ni 1 yil nazarda tutilgan, ya'ni 1 yil davomida mana shu mavsum jihatdan ko'proq shu yuqorida aytib o'tilgan mahsulotlarni iste'mol qilish urf hisoblangan. Shular orasida bilamiz, Xorazm Amudaryo bo'yida joylashgan hudud bo'lganligi sababli aynan bu yerda baliqchilik ham yaxshi rivojlanganligini, xalq orasida o'sha baliqchilik sohasi va uni xalq iste'molinda o'rni alohida ajralib turgan boshqa mahsulotlarga qaraganda. Endi baliq mahsulotlarini ham xalq orasida o'sha iste'mol qilish nuqtai nazardan, tap nuqtai nazardan yoki bo'lmasa ikki ko'rinishiga ega bo'lgan, ya'ni daryo baliqlari va tabiiy ko'llarda yashovchi baliqlarga bo'linadi. Ya'ni bularni ham xalq orasida ikki xil qarash bo'lgan, tabi nuqtai nazar, mazasi nuqtai nazardan. Ya'ni ko'pchilik xalq, asosan Xorazm xalqi o'sha shirin hisoblanuvchi tabiiy ko'lda yashovchi baliqlarni mehmon kelganda alohida mana shu mazali baliqlarni dasturxonga
tortishgan va o'sha mehmonlarni o'sha baliq taomlari, haqiqiy baliq taomlari bilan mehmon qilib ularni ko'nglini olishga harakat qilganlar. Va yana aytib o'tishimiz mumkin, qovun mahsulotlari ham Xorazmda alohida taom sifatida iste'mol qilinadi. Bilamizki, Xorazmda o'sha qovun mahsulotlarini yetishi asosan ko'pchiligi saratonga, ya'ni o'sha yoz fasliga borib taqaladi va shu nuqtai nazardan Xorazmda mana shu mavsumda qovun iste'mol qilishni asosan o'sha bu nima deydi, bu xordiq chiqaruvchi va chanqoq bosti mahsulot sifatida o'sha saraton paytida qovun mahsulotlari qovun iste'mol qilishgan. Va qovunni bu yerda ko'rib o'tishimiz mumkin, gurak degan turlari, olohama, qarriqiz, keyin beshak degan va hokazo shunga o'xshagan turlari demak mavjud bo'lgan va xalq buni sevib iste'mol qilgan. Hatto shuning bir xalqni orasida bir rivoyatlar ham bo'lgan. O'sha gurak degan o'sha qovun turi bor, o'sha Xorazmda sevib iste'mol qilinadi bu. Aynan mana shu gurak endi pishgan paytida yosh o'smir yigitlar bu gurakni yeb, ulardan kuch darmon yig'ib, demak, qizlarga ham gap otishib, demak, ularning akalaridan ham kaltak yegan holatlar bo'lganligi va o'sha gurak alingdan degan bir xalqning orasida bir naqllar ham bor. Demak, shundan ko'rishimiz mumkin, bu qovun va gurak mahsulotlari bu o'sha nima deydi, kuch quvvat beruvchi o'sha mahsulot sifatida Xorazmda iste'mol qilingan. Xulosa qilib aytadigan bo'lsak, o'sha Xorazm taomlari nafaqat kishiga kuch quvvat bergan, balki o'sha darmonligi bilan ham o'sha boshqa hudud taomlaridan ajralib turganligini ko'rib o'tishimiz mumkin. Bugungi kunga kelib o'sha Xorazm taomlari o'sha takomillashib, rivojlanib, qaysidir ma'noda transformatsiya jarayonlariga uchraganligini ham ko'rib o'tishimiz mumkin. Lekin bugungi kunda o'sha Xorazm Ma'mun Akademiyasi olimlari va boshqa bir qator olimlar bilan hamkorlikda mana shu xalq orasidagi milliy taomlarni avvalgi holati tayyorlanish, avvalgi o'sha qadimiy tayyorlanish uslublari bo'yicha tadqiqotlar olib bormoqdamiz. Nasib qilsa, bu bo'yicha ham bir ilmiy yangiliklar qilish maqsad qilingan. Rahmat, qimmatli fikrlaringiz, maslahatingiz hamda ko'rsatuvimizdagi ishtirokingiz uchun. Aziz teletomoshabinlar, bejizga avval taom, badas kalam deyilmaydi. Xorazm yerida nafaqat san'atlar yoki bo'lmasa hunarmandchilikning juda ham ko'p turlari, Xorazm milliy taomlari ham qadrlanib, qadriyat darajasiga ko'tarilgan ekan. Buni albatta suhbatdoshimiz Umarbekning juda ham o'rnak bo'larli rivoyatlarini ham eshitdik. Bu o'rinda albatta o'zimizga ibrat olsak arzirli. Yana Qadriyatlar beshigi nomli ko'rsatuvimizda ko'rishguncha xayr deb qolamiz. Salomat bo'ling.